Assalomu alaykum, opachka, tuzukmisiz? Sog' salomatmisiz? Kutib qolmadingizmi? Qoldim. Uzrli, endi shunaqa Man bo'lib qoldi. sizga ham telefon sotib ham kutishim kerakmi? Shunaqa bo'lib qoldi, ishim ko'payib ketdi. Qizlarni kuttirib qo'ymayman. Qani, sotiladiganmi telefon bor, tushib gaplashaylik. O'zim ochib beraman eshikni. Voy. Mayli, o'zingiz ochganingiz uchun tushdim. Mana, короче, telefon. Qani, bitta ko'raylik. Ja одолжение qilib tashladingiz-u. Kodi? Turgandan keyin shunaqa bo'ladi. 94 94. 94 94. Tavakkal topib ham qo'yaveramanmi? Ha, topib qo'yasiz. ZPR 256 talik, ёмкость imiz 98. Mo'ljalingiz ayting, necha pulga sotmoqchisiz? 1,5 ming. Voy, nechta telefondan? Ikkitami, ikkinchisi qani? Mandaligi uchun bu. Hammaga emas, go'zallar bilan. Go'zallar bilan yurishmi? Bitta bo'lsin, yagona bo'lsin deb. Siz 900 dollarga olaman sizdan. 1000. Qimmatroq solasiz. 1000. 950 ga olaman. Man sizni ham kutdim. Kutganimga ham 100 dollar qo'shib berasiz. Qanaqa 900 dollar, nima deyapsiz?